assalomu alaykum aziz Qadra Balan kanalimiz obunachilari va bizani dildan tomosha qilib turgan aziz Qadra Balan mehmon kanalga obuna bo'lib qolib bu videoga yoqadi yo yoqmaydi degan layklarni like bosib va подпи sms sizlarni qoldirasiz degan umiddamiz bo'lmasam qani ketdik bugun mavzu nima bugungi mavzu youtube olamidagi uch toifa bloggerlar bo'lmasam 1 2 3, 1 2 3 va bir 2 3 toifa bloggerlarni siz uchun sanab berib o'tamiz birinchi toifa bloggerlar o'z o'zidan ideyaga ega bo'lgan va o'z ideyasini g'oyasini ustida izlanish qilib типа rag'bat toifasiga erishib va shu videoni ustida mukammal ishlab manbalarni yarim kun yarim tun yoki yarim vaqtini isrof qilmasdan qo'ldan kelguncha izlab qidirib hamma mehnatni peshona terisini oqqizib dunyo ishini ham oxirat ishini ham va onlayn ishlarni ham qotirib qo'yadigan insonlar o'zi ijodkor insonlar toifasiga kiruvchi bu blogerlar bular ijodkor blogerlar deb ataladi a buni bilamiz bu zo'r narsa to'g'rimi bu dunyodagi manbalarni ayrim qiziqmaydigan insonlar qiziqmagan va kitob o'qishga erinmagan odamlar bu unaqa toifaga kirmaydi ijodkor blogerlar ana bo'lmasam endi ikkinchi toifa blogerlar ikkinchi toifa blogerlar ro reting yoki ro'yxat yoki alavhani ikkinchisi reja bir reja ikki ikkinchi rejaga ham o'tib qo'yaveramiz bu rejada troll blogerlar ana ular kimlar ana ular eng jirkanchli insonlar masalan tepa tasavvur qilamiz bitta odam uyidan tashqariga chiqdi и uyidan tashqariga chiqish jarayonida bitta bloger uni ona... qistovga oldi ikkinchisi ham uni qistovga oldi uchinchisi ham uni qistovga oldi angellar patoм demon holatiga olib kelib qo'yishadi ya'ni farishta odamni oxirida shayton holatiga olib kelib qo'yishadi bu ya'ni nima desak bo'lar ekan buni koreyский kinoda jurnalist degan bitta kino bor xullas u kinoda jurnalistikani qanchalik qudratli kuchga egaligini o'zingiz ko'rib olasiz degan umiddamiz masalan hamma yomon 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 deb yurgan odamni ham oxirida man yaxshiemas ekanman man yomon ekanman degan подума miyasiga joylab qo'yuvchi blogerlar yana ularni ismini troll blogerlar aynan bu troll blogerlar masalan manbani tushida ko'rib aytadi ya'ni nima desam bo'lar ekan bularni tushiga qanaqadir manbalar kiradi ya'ni nima desak bo'lar ekan o'xshamagan oh, bu dunyoga keraksiz ma'lumotlarni sizni miyangizni zaharlab to'ldirib qo'yishadi konol dol asarlari asosidagi yaratilgan sherli holms oltinga teng bir gap gapbor miya bu bitta sklad miyani har xil informatsiyalar bilan to'ldirish shart emas doktor vatson deb aytib o'tgan xuddi shunaqa troll blogerlar sizning miyangizni har xil informatsiyalar bilan to'ldirib bu skiklatingizni oxirida informatsiya qidirishga noloyiq holatiga olib kelib qo'yadi aynan bular troll blogerlar bularning farqi nimada ijodkor blogerlar bilan troll blogerlarning farqi nimada ijodkor blogerlarni ma'lumotini istagan joyingizdan qidirsangiz ular chiqadi lekin troll blogerlarni ma'lumotini brauzer youtube qidirsangiz ham yoki tush ko'rsangiz ham yoki o'zingiz fantaziya qilsangiz ham bu ma'lumotlarni topolmaysiz chunki fantaziyalar har xil turfa bo'ladi xuddi shunaqa ma'lumotlar masalan kimdir aytadi palonchi palonchi kitobdan deysiz lekin palonchi palonchi kitobni u dodamni o'zi ham o'qimagan bo'lsa kerak chunki bu kitob bu dunyoda yo'q bo'ladi tпа shunaqa ishonmasangiz o'zingiz ham sinab ko'ring masalan birinchi jahon urushi ikkinchi jahon urushidagi ma'lumotlarning ayrimlari imtihonda sizdan so'ralsa ayrimlari so'ralmaydi aynan o'sha troll blogerlar sizdan so'ramaydigan imtihonlar bilan miyangizni achitib tashlaydi va uchinchi toifa blogerlar bular sal tunoni ichidan kir qidiradigan insonlar emas balki bular haqiqiy jirkanch toifa odamlar aynan bular kimlar deysizmi ha do'stim albatta aynan bular o'g'ri blogerlar masalan ijodkor bloger video qiladigan bo'lsa uning ayrim joylarini kesib oladi youtubскачат qilib oladi va o'zini kanaliga joylaydi avtorkiolmaguncha qiziq olamgra to't ijodkor blogerlardan lekin trol blogerlik qilgan joyi masalan ko'rgan bo'lsangiz yozib qo'ying kommentariyaga do'stim chunki biz youtubedan yüt, chiqamiz chunki bizga kerak emas yolg'on manbalarni sizning miyangizni skvatiga joylab ha do'stim keyingi videolarda uchrashguncha shuki 6 daqiqadan beri xudo xohlasa bizning kuzatib o'tiribsiz kanalga obuna bo'lib qolib подписаться tugmasini bosib qo'yasiz degan umiddamiz chunki biz siz uchun manba qidiramiz sizning e'tiboringiz bizga quvvat va yordam beradi ha sizdan ugina bizdan bugina do'stim yo'qolib ketmasligi uchun siz shu kanalga obuna bo'lib yordam berasiz degan umiddamiz bo'lmasam keyingi safar keyingi videolarda uchrashguncha ha do'stim keyingi videolar inshaalloh bundanda ziyoda bundanda bundan go'zal bo'ladi degan umiddamiz xayr